Xullas, birinchi parkka boramiz, keyin diskoteka. Qoch, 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 jim, jim, jim. Hamma yig'ildimi? Yig'ildik ustoz, birinchi nimadan boshlaymiz? Shardan shishirib, xonani bezatib, ha? Ha, birinchimi? Hamma yig'ilgan bo'lsa bilaman. Hammangda puling bor. Birinchi bo'lib remont pulini yig'amiz. Ber. Ha, yellama, ber. Qizlar bilan qachon tushamiz kechki? Qalaysizlar? Umid bu? U qayerga kelyapti bu? Mashinani qayerda olding? Arendaga oldim, chiqinglar aylanamiz. Ilma, ilma yoqqa. Qo'y teginma. Ha, nima deysan? Shunga pechat bilan qo'l qo'yib bering. Nimaga? Uydagilarim kelganda-da. Asal mana maktabni ham tugatyapmiz. Mani uydagilarim armiyaga yuborishyapti. Armiyadan kelgandan keyin o'qishga kirishim kerak. 5 yil kutasanmi mani? Javlon aka, uydagilarim o'qiysan deyapti. Shu mani o'qigim kelmayapti. Shunga siz nima deysiz? Qolasanmi yo biza bilan ketasanmi? Endi davramizga bitiruvchilarimizni taklif qilamiz. Marhamat. Endi bitiruvchilarimiz davramizga taklif qilamiz. Qani? Ustoz, shu yerdamiz biza. Shu yerdamiz, shu yerdamiz. Bayram tugadi, hammang to'g'ri uyingga ket, tushundingmi? O'zi shunday desam uyga ketamiz, hamma pulimizni remontga yig'ib oldingiz-ku. Eh, remont deganlaringga 5-iyundan remont. Hammang ke, remont qilasan. Ham remontga pul berib, remontni ham o'zimiz qilar ekanmiz-da. Hali shahodatnomalaring menda turibdi. Hatto oluvding o'zi mashinani. Arendaga oluvdim. Endi nima qilamiz? Nima qilamiz emas, nima qilasan?